Bilasizlar, bu saylovlarda mana hozir saylovga 40 kun bor. Ro'yxatga olishimizga 30 kun bor, lekin juda ko'p odam ko'p ommaviy axborot vositalari berdi. Bugungi kunda 905 nafar bo'ldi. Masalan, oldingi saylovlarda bunaqa faollik kutilmagan va saylovlarni geografiyasi juda qiziq. Masalan, bu BBC Amerika ovozi bo'lsa bir tarafdan The Economist bo'lsa yoki Xinhua agentligi bo'lsa, ikkinchisi mana bugun ro'yxatdan o'tgan, e'tibor beringlar, bu Avtoradiosi, Payari hayoti, Urgut sadosi va Samarqand gazetasi va Effektus. Mana shularni hisobga olganda bu hafta bizda 905 bo'ldi va umuman olib qaraganda masalan o'sha menga juda yoqayotgani bugungi kunda saylovlarga qiziqish kattaligi o'sha tumandagi kichkina gazetani ham qiziqishini ko'rsatyapti. Tumandagi gazetalarning adadi bugun kichkinaroq, lekin saylovga qiziqish katta, odamlar shuni so'rayapti. Va shu bilan birga hali aytganimdek, juda biz e'tibor beryapmizki, bugungi kunda saylovlarni 24 oktyabrda yoritilishining foydasi ko'p. Ilgari bu dekabrga to'g'ri kelar, dekabr oxirgi sanalari bu Yevropada yoki o'sha g'arb mamlakatlarida ularni Rojdestvo bayramiga to'g'ri kelardi va bu ko'p jurnalistlarni bizga jismonan kela olmasdi va juda sovuq bo'lardi. Lekin mana hozir oltin kuz kelayotganini e'tiborga olsak, saylovlar hech qaysi dunyodagi katta voqealarga bo'lmagani uchun men o'ylashimcha bu yilgi saylovlarimizni bu 905 boshlang'ich raqam. Bizda hali bir oyimiz bor. Mening o'ljanim 1.5-2 mingga boradi. Bilasizmi, debatlar bugungi kundagi saylov qoidasi bo'yicha o'sha 35 kun qolganda bo'ladi. Bu taxminan 19 sentyabrlarga to'g'ri keladi. 19-20 sentyabrlarga, ya'ni bir haftaga yetar yetmas vaqtimiz qoldi. Markaziy saylov komissiyasi bu borada o'sha efir vaqtini bir xil taqsimlanishini, adolatli bo'lishini va hammaga teng imkoniyat bo'lishini qiladi. Baholab boruvchi xalqimiz bo'ladi.